O'zbekistonda turizm va sayyohlik sohasini rivojlantirishga yo'naltirilgan yana bir yangi qadam tashlandi. Respublikaning brendi bo'lishni maqsad qilgan CTH dasturi turizm va sayyohlik sohalari bo'yicha jahonning nufuzli tashkilotlari tomonidan tasdiqlangan dastur bo'lib, siz o'z karyerangizni nafaqat O'zbekistonda, balki Birlashgan Arab Amirliklari, Singapur, Misr, Turkiya, Malayziya va yana boshqa bir qancha turistik mamlakatlarda yaratishingiz mumkin bo'ladi. CTH brendi sizga taqdim etayotgan imkoniyatlar orqali siz xalqaro 5 yulduzli mehmonxonalar, kruiz yo'nalishida harakatlanuvchi ulkan kemalar, premium restoran va barlar, oliy martabali mehmonlar qabul qilinadigan kurortlarda, eng yirik aviakompaniyalarda o'z xizmat faoliyatingizni olib borishingizga imkon beradi. Agar siz ushbu yo'nalishlarda faoliyat olib borishni istasangiz, hoziroq biz bilan bog'lan. Murojaat uchun telefonlar 71 kodi bilan 205 98 98, 90 kodi bilan 909 0020. Buyuk kelajak sari CTH bilan.